رحمه. آیجان حالیه ایشلارم قلب سکن بار کیسم بولاده؟ حال هیچ نرسه خیانتی زیگو تلفن نمبرش میابسیزو؟ آه نامش چه شلر نالدی شاشل مسیز؟ ایند یلدا بر مرد کورشام میشه شنگه بازم بولادم یو مدب سوره گندم. آلتن چی؟ چکان چکان آشنا دیگه خود ایشلارم بازاریندی کی کورامس؟ خب م؟ باریم باریم چیز خلی؟ نه من غدیزم. نه من دیدی؟ یه یخش. آه؟ یه یخش. شنده بس. توبه. شنیز آواز اوج سنا، شنیز اوز گرتنی آواز نه، آدم چیش تو ریخت دیو؟ خوبه جان. یه اونو فرشکیم. توبه. شنید که مولد من. Xotlanchdan mazaliroq faqat sosli xotlanch bo'lishi mumkin. Mazali go'sht, xushbo'y ziravorlar, sara sabzavotlar va asosiysi oshpaz mehri. Yangi sosli xotlanchning sirli ingredienti bor. Xotlanchdan shirinroq faqat sosli xotlanch bo'lishi mumkin. Oyjon, charchamayapsizmi? Yo'q, rahmat. Oyjon, Gapiring. Uyimizga yaqin qarindoshimiz Amerikadan kelayotgan ekan. Shunga. Amerikadan kelayotgan bo'lsa, nima qilib kelaversin? Hey, menga qarang, kelin. Shu urg'ularingiz biroz ko'pdi, a? Hatto Amerikagacha yetib boribdi, a? Ishqilib anu Kolumb amakizmasmi? A? Endi oyijon ekan deb borib qolishgan. Kolum payti biz bo'lmaganmiz. Shunaqami? Ey. Unda uni yaqin qarindoshim deyapsizmi? Uzr kelin, agar sir bo'lmasa, sizga kim bo'ladilar? Amakimmi, katta kelinini, kichik o'g'lini? O'rtancha o'g'li. Voy, turta menga qarang. Bu aylantirib gapirishingizdan bu jigarlaringizdan biri men bo'lib qolsam-a? Menga qarang. Odam adolatli bo'lish kerak. Endi kelin, o'zingiz bir o'ylab ko'ring. Ovsinizga ruxsat bermasdan endi sizga ruxsat berib yuborsam, adolatdan bo'lmasa? Namuncha deb jonim olasiz. Oyjon, tushunmay qolmandi. Kechiring. Xayollaringiz qayerda o'zi kelin? O'zingizni sal tekshirib oling, xo'pmi? Xo'p, oyjon. Ruxsat berasizmi? Men nima dedim sizga? O'zingizga ruxsat yo'q. Demak, sizga ham ana shu adolatdan bo'ladi. Qani? Bir menga ruxsat beringlar-chi. Xo'p, bo'ladi. Qani, bismillah rahmon rahim. Polis bering. Voy, siz kerak yo'q. Siz ham bir yilda bir marta bo'ladigan yig'ilishingizga boradigandek ko'rinmayapsiz-u. Voy, mayli tortishmaylik. Barcha muammolarni yechishni bitta yo'li bor. Hozir oyjonni ozgina chalg'itib turaylik. Keyin o'tirib hammasini aytib beraman. Hammasini. Siz yomonsiz. Bir minut. Qachon telefon qiladi endi bular-ya? Aytdi-ku telefon qilaman deb.
tushim uncha qiyin. Alo? Mhm. Tushunarli. Nechida? Tushundi. Bajaradi. Albatta. Ana. Ana endi. Butun mahallani. Nima bo'ldi mahallada? Qiziq joyda kelasiz, har doim o'lsin. Keling. Nima bo'ldi? Hozir. Bir minut. Bitta gap aytaman dedingiz. Ayting-da endi. Ichimni qizdirib qo'ydingiz-ku. Sabr. Bir daqiqa sabr. Hozir menga. Voy, o'chiringlar shuni ovozini. O'chirdim. Bo'ldi, bo'ldi, o'chdi, o'chdi oyijon. SMS keldi. Yes qilamiz. Esizdami? Sizga bir aytmoqchi edim. Ha? Xullas. Butun mahalla kelinlari bilan, ha, narigi mahalla, undan keyingi mahalla, hattoki Zulpi bor-ku? Bir oy bo'ldi kelin bo'lib tushganiga. Ha, o'shani ham chaqirishimiz kerak ekan. Bironta mahalladagi kelinlar qolmasin. Hammasini yig'ib, ha, bir joyga to'planamiz. Xo'p. Nimaga? A sizda muammo bormi? Muammo bor. Muammo bor, menda ham bor. Xo'p, muammolarimiz kun sayin ko'payapti. Lekin uni hal qiladigan kimdir bormi? Yo'q. Bor. Bormi? Bor. Kim u? U opaning ismi? Kalmar opa. Kalmar opa. Meni o'zi topdi. Namuncha oti sovi buni? Endi otmoti bilan ishingiz bo'lmasin. Bu taxallus o'zi. Ism emas. Taxallus. Uni degan edi. Kallangiz ishlamagandan keyin taxallusi bilmaysiz-da. Adabiyotni o'qiganmisiz? Fizika darsdan-ku bu. Ha, bo'pti o'sha. O'sha g'alvar opani gapiring. G'alvar emas, Kalmar opa. Kalmar opa. Xo'p, meni o'zi topdi. Nimaga topdi? Nimaga? Nimaga deb o'ylaysiz? Bilmayman. Chunki butun mana shu mahallalarning orasida, hammasini orasida nomer 1 kelin kim? Nomer 1 kim? Biz. Biz emas, men. Undan keyin men. Mendan keyin siz. Bu topshiriqni Kalmar opa menga topshirdi. Xo'p. Menga ha demasdan jiddiy o'tiring. Men siz bilan jiddiy mavzuda gaplashyapman. Bo'ldi, xo'p. Qoshingizni o'p qilmasan tirishtirib o'tiring. Jiddiy o'tiring. Shunaqa, mashinaqa o'tiring. Xullas, bir bugun kechqurun soat 12:00 da hamma kelinlarni yig'ib kechqurun podvolda to'planamiz. Podvolda? Ha, 12:00 da. 12:00 da. Bugun. Bugun hammamiz. Hammamiz. Bo'ldi. Zulpini ham chaqiramiz. Zulpini ham. Hech kim qolib ketmaydi. Ha. Xullas, menga qarang. Sizda mana bir mana kiyimlaringizdan boshqa bir yaxshiroq, seriozniroq kiyimingiz bormi? Voy. Bor. Endi hech qayoqqa chiqmaganimizga shkafimda yotibdi-da kiyilmay. O'sha kiyimingizni kiyasiz. Hammamizning kiyimimiz qora rangda bo'ladi. Yashil emas. Qop qora bo'ladi. Qop qora. Qop qora kiyim kiyamiz. Keyin mana bu yerimizga nomer yopishtiramiz. Nomerlarni men tarqataman. Podvolda hammamiz to'planib, yig'ilganimizdan keyin Kalmar opa keladi. Xullas, o'yin boshlanadi. Yo hayot, yo mamot. Muammo hal bo'ladimi? Muammo hal bo'ladi, qachon yutsangiz hal bo'ladi. Lallaye!
deb o'tirib meni sharmanda qilmang o'sha yerda. Xo'p. Bilasiz mahallamizdagi kelinlar shu sirligini. Birontasi yutib qolib, hamma pulni o'shalarga o'tib ketsa, yana men betta olma artib o'tiramiz. Yutamiz. Qaynananing xizmatini qilib. Kim yutsa, qaynanadan ozod bo'ladi. Yutamiz unda. Ikki baravar yutamiz. Ikki baravar yutish kerak. Tasavvur qiling. Qaynanasiz yashash mazaligin tasavvur qilib ko'ring. Qaniydi. Faqat umas. Voy, qolgan pulga uchastka, mashina qilib Maldiv orollariga ketamiz. Voy, ha? Maldiv orollariga borib, har kun ertalab eshikni bitta ochib chiqqaningizda, tashqarida okean, go'zallik, delfinlar suzib yuribdi. Ovqatlaringiz mana shunday, noz-ne'matlar mana bunday bo'lib yotibdi. Faqat siz alohida, men alohida boramiz. O'sha yerda ham tirjayib, ertalabdan nastroyingizni ham buzib narg'i uydan chiqib kelib o'tirmang. Voy, o'libmanmi? Hammamiz alohida ketamiz. Men Maldivga ketib, siz bir Samarqandga borib, aylanib kelsangiz ham bo'ladi. U yoq ham sizga bo'laveradi. Baribir bahroli yuraverasiz. O'sha yerda. Ey, kelinlar! Hozir choy damlasalaring bo'lmaydimi? Xullas, choy so'rayaptilar. Hozir to'xtab turing. Ikkita o'tiribmasizlarmi? Qaysi podvol? Nechida? Kim-kim qatnashishlari hammasi yozilgan. Ishingizdan chiqib, shartta kirib, uyquni bosvormang yana. Tushundingizmi? Tushundim. Boring, choy olib kiring. Jiddiy bo'ling. Jiddiy bo'ling. Hozirdan tayyorgarlik ko'ring. Likkillamang. Qiyshaymang. Irshaymang. Seriyozni bo'lib, choyni tashab chiqing. Kelyapman. Bora qoling. Keyin gaplashamiz. Yana ham jiddiy. Qovoqingizni soling. Qoshingizni tirishtiring. Bu o'yinda albatta men g'olib bo'laman. Va hamma pullarni men qo'lga kiritaman. Ofsini miyam? Qiyaningiz bo'lsin. Odam o'takasini yorvordingiz-u? Ozgina hazillashay dedim-de. Ammo yotib o'talib kelmaysizmi? Abubda, o'lsin. O'g'irilay. A? O'g'irilay, o'g'irilay. Nima qiyaningiz bu? Siz yutalib keling dedingiz-ku. Shu bir narsaga hayron qolaman-de. Shu uyingizga borishganda mundoq yaxshilab qarashmagan ekan-de. Bu nima deganingiz? Sochilikka kelishganda o'zim choy damlab olib chiqqanman oldiliga. Hayron qolaman-de. Mundoq yaxshilab qarashmagan ekan-de. Bu bilan nima demoqchisiz? Bu gapingiz bilan. Bu gapingiz bilan nima demoqchisiz menga? Menga ko'p qarashgan. Xudoga shukr. Lekin shu siz solishayotganda ko'zlari qayerda bo'lgan ekini? Bu bilan men bilan farqimiz yo'q demoqchimisiz? Zulfi? Qo'shni kelinmasmi? Oy, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisizlarmi? Tuzumisizlar, yaxshimisizlar, yaxshi keldinglarmi? Tuzumisizlar, yaxshimisizlar, moddilarmi? Tuzumisizlar. Salom ishtirokchilar. Qayerga kelib qoldingiz? Baqirmanglar. Oy. Oy. O'yinga xush kelibsizlar. Nima? Men shunday Kim o'yin boshlanyapti menimcha?
Qanaqa o'yin? Qanaqa o'yin? O'sha aytgan o'yinim boshlanyapti menimcha. Voy, qanaqa o'yin u? Tushunmadim. Hech narsani tushunmadim. Qo'rqib ketyapman. Qo'rqmang. Voy, qo'rqib ketsin. Rossa orqamdan gapirgan. Borib biroz bo'rqib kelsammikan? Voy, kelinini rossa maqtirdi-yu. Bo'pti. Hozir to'xtab turing. Undan ham. Xo'p, jiddiy bo'ling. Biz hozir o'yinga tayyor. Hozir boshlanadi shekilli o'yinlar. Qanaqa o'yin ekan o'zi? Bugungi kunda qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash, irrigatsion tizimni isloq qilish, shuning barobarida Nima deysiz? Madina, Madina, sizga necha marta aytganman, qog'ozni adashtirib yubormang deb. Voy, mana bu yerda. Qanaqa odamsiz o'zi? Boring, qog'ozni olib keling. O'zimni maqtamni olib keling. Rahmat. Adarli ishtirokchi. Chatoq ekan. Oy, bo'ldi endi. Jim. Demak, sizlar bilan o'yin o'ynaymiz. O'z ixtiyoringiz bilan o'yinga keldinglar. Aytib o'tay. Bu oddiy o'yin emas. O'yinimizda juda katta yutuq qo'yildi. O'zingni ham, o'yiningni ham. Bunaqa yutuqni tushinglarda ham ko'rmagansizlar. Yutuq? Yutuq 1 milliard so'm. Bunaqa yutuqni tushingizda ham ko'rmagansiz. Parij, Antaliya, dunyo bo'ylab sayohat. Shu bilan birga qaynonasiz yashash imkoniga ega bo'lasiz. Bunaqa hayotni tushingizda ham ko'rmagansizlar. Qaynonasiz yashash imkoni berilarkanmi? Ha, shunaqa dedi. Aniq eshitdim. Voy, nima qilishimiz kerak? Uning uchun nima qilish kerak buning uchun? Yo'q, ketdimi? O'yinimizda ishtirok etib va g'olib bo'lib, sizlar qanday qilib tushuntira olasizmi shartlarni? Hozir, hozir tushuntiraman. Muncha shoshasiz. Osha xolani kelinimisan? Yo'q. Osha xolani kelini kim? Men. Yana kim? Ha, bo'pti. Yaxshi. Hozir tushuntiraman. To'xtab turinglar. Voy, Aka, iltimos, do'dramasdan gapiring, tushunmay qolyapmiz. Hatto erim ham shunaqa ichmaydi. Yaxshi ham sen eringmasman. Bo'pti, eshitdinglar. Har bir o'yinda bo'lganidek, uning ichida o'zining shartlari bor. Qanaqa shart ekan shu? Yaxshi savol. Birinchi shart, kim tinchlikni saqlay olmasa, ya'ni gaplashsa, ana shu o'yindan chetlashtiriladi. Tushunarlimi hammaga? Tushunarli. Tushunarli. Voy, voy, voy! Osha xolani kelini. Men hali o'yinni boshladim demadim. Yo'g'i? 1, 2, 3. Ana endi boshlandi. Nima qilish kerak? Gapirmaslik dedilarmi? Gapirmaymizmi? Bilmasam. Toba. Va, nima qilmoqchi o'zi bular? Voy, bo'ldi, chidolmayman. Stop. Nimaga chidolmaysan? Qo'shiqqami? Yo'q, gapirmasdan tura olmayman. Men qo'shiqqami dedimman. Voy, girdim. Demak, ikkinchi raqamli ishtirokchi o'yindan chiqdi. Qani yigitlar, olib chiqib ketinglar. Tez. Tezlashamiz. Yaxshi, 3-chi raqam, so'ral. Voy, bu yoqqami? Xo'p. Xo'sh. Nima bo'ldi? Otdi. O'ldirdi. Kechirasizlar qizlar, bexosdan shu abram tushib ketdi. Jalol. Jalol. Ho, o'yin payti zalga hech kimni kirgizma demaganmidim senga? Uzr, uzr. Qolamadi. Qolamadi. Qolamadi? Ha. Ey, katta xolang bo'lsa ham olib chiqib ket. Xo'p, chiqib ket. O'yinga qaram deryapti. Xo'p, bo'ladi. Hozir. Hozir kelaman. Sal narroq suriling.
Nima qilar ekanmiz? Nima bo'ladi? Biz bajara oladigan. Qanaqa voqealar bo'lar shartlar ekan. Bizani ham anunga qo'shib otib tashamasmikki? Voy, unaqa. Voy, yo'q, unaqa demang. O'lmaymiz kechimiz kerak. Qo'ying-e. 1 milliard pulni o'shab otib tashlaydi. Ha, yo'g'i. Bizlar ketamiz, uyga boramiz. Bog'chadan bolalarni olish kerak. Paq, paq qilib otib tashagan. Otgan yo'q-ku, shvabra tushib ketdi-ku. Vahma qilmang, uzmash kelinchi rossi vahma kashi, jonga tepib ketdi. Sherigimiz otib tashadi axir. Keteylik. Agar men 1 milliard yutib olsam, hech kimga bermasdan ketib yorardim. Tushingizda ko'rasiz pulni, demak. Pulni ham boring, yutganingizda. Voy, qo'ying-e, qo'shni. Yutaman. Agar men 1 milliard yutib olsam, erim bilan qayoqqa ketardingiz? Ketardim. Bo'lgan bo'ladi. Bundan keyin erim ham kerak emas. Yo, tavba qildim. Er kerak bo'lmaydimi? O'zini eri, doimo o'zini eri. Birovniki, birovniki. Voy, sekro gapiring, qo'shni. Charchab qopti shekilli. Voy. Uy. Hurmatli ishtirokchilar, sizlarni ob-havo ma'lumoti bilan tanishtiraman. Jizzax, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida havo harorati 16 darajani tashkil etib, yog'ingarchilik kutilmaydi. Poytaxtimiz Toshkentda esa havo harorati birinchi iliq bo'lib, kechqurun yomg'ir yog'ish ehtimoli bor. Voy, chiqqanimizda yomg'ir tagida qolarkanmizda. Ana, soyabon ham olmagandik. Endi nima qilamiz? To'g'ri gapiryapman. Makiyajlaringiz yuvilib ketadi. Shalabbo bo'lamiz endi. Hali o'yindan chiqsak, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Lirik chekinishdan bahra olgan bo'lsanglar, ikkinchi shartni boshlaymiz. Biz o'ynamaymiz. Voz kechmoqchimiz. To'g'rimi qizlar? Voy. Voz kechamizmi? Uy ishlari, qaynana, er qop ketmadi uyda. Bo'pti. Buncha qizishasiz. Demak, ishtirok etmaslikni tanlabsiz. Biz qarshi emasmiz. Voy. Marhamat. Yule, to'g'ri. Unda ketishlar mumkin. To'rt tomoningiz. Turinglar. Qibla. Turinglar, bolalarni bog'chadan olishimiz kerak. Shu ishlar qop ketmadi. O'zi ketdi. Lekin o'tiring, turmang. Ketamizmi? Hayotda yaxshi yashab o'tish imkoniyatini qo'ldan boy berasiz. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Voy. Uf. Menga baribir. Qaynanam bilan juda ham yaxshi yashayapman. Xolida Husanova, yoshi 32 da. Qaynanasi bilan doimiy janjallashgani sabab, ikkita bolasiga qaramasdan eri bilan ajrashish niyatida. Erining pianistligi va qaynonaning zulmi sabab hayotga bo'lgan ishonchi so'ngan. Xolidaxon, siz nima uchun bu yerda ekanligingiz o'zingizga ayon. Tuhmat! Yolg'on qizlar, yolg'on. Ham meni sudga beraman, ham meni qamataman. Sizlarni ham. Man tavba. Ketdim. Yaxshi boring. Salom deb qo'ying. Bijir-bijir qilib qulomiyamizni yeb yubordi. Yaxshi bo'ldi ketgan. Voy! Oy. Otishdimi? Aniq otishdimi? 4-chi raqamli ishtirokchi o'yinni tark etdi. E'tibor bermaymiz. Davom etamiz. Otdi, otdi, ishonaveringlar menga, aniq otdi. Demak, 2-chi shartni boshlaymiz. 2-chi shart savoldan iborat. Quloqlaringni ding qilib, savolni tingla. Osh qilish uchun birinchi qozonga nima solinadi? Yo'q, solinadi. Bekorlarni aytibsan. G'irt noto'g'ri javob. Nazar. Oh, balli. Mana bu to'g'ri javob. 6-chi raqamli ishtirokchi o'yinni tark etadi. Qolib chiqib ketinglar. O'zingizcha to'g'ri topdingiz. Men o'zini ham bir-bir simsimiga tegib kallasi ishlab turadi. Menda doim simsimimga tegadi. Hurmatli ishtirokchilar, 3-chi shartga xush kelibsiz. Quloq solinglar. Bolalikda bog'chaga borganmisiz? Men borganman? Men bormaganman. Yo'q, men bormaganman. Bu o'zi ovsar, esida yo'q.
Hech bo'lmasa maktabga borgandirsizlar? Borganmiz. Ha, demak borgan bo'lsanglar sizlarga hozirgi o'yinimiz begona emas. Qo'shiq qo'yiladi. Qo'shiq paytida o'yinga tushib, stul atrofini aylanasizlar. Qo'shiq tingan payti o'tirib olasizlar. O'tira olmagan ishtirokchi o'yinni tark. Tushunarli. Hammaga tushunarli bo'lsa. Tushunarli. O'yinni. Ey, to'xta. Joyinga qayt. Hali boshlaganimiz yo'q. Boshladik. Hech kim yo'qmi? O'zing chiqib ket. Rahmat. Ikkita ishtirokchini g'alaba bilan tabriklaymiz. Bizni rasmga ham olib qo'ying. Rasmga olib qo'yinglar. Senga chiqib ket dedim. Voy olsinjon! Yetdik! Pullar nima qilamiz? Pullarni olib, Maldiv orollariga. Bekorga xursand bo'lyapsizlar. Bizning o'yinda faqat bitta g'olib bo'ladi. O'sha g'olibga 1 milliard so'm nasib etadi. Voy, qanaqasiga bitta g'olib? Insofingiz bormi? A, biz ovsin bo'lsak. Menga qarang, siz sandaro bo'lib turing. Azgina kelishtirib, naqsak bo'lar. O'yinimiz qonun qoidalari. To'xtab turing. Oxirgacha eshiting, men gapirib olay, maylimi? Gapir. Menga qarang. 700 ming dollarni menga berasiz. 100 ming ovsinimga berib yuboramiz. 200 ming dollar yo'q joydan ishlab olasiz. Voy. 200 mingdan ham katta pul? Bo'lmaydi. 200 ming dollar. O'yinda g'irromlik ketmaydi. Ha? Nimaga menga? Unaqa kam? O'rtasidan bo'lamiz. 100 ming dollarga Samarqandni u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketasiz. Birpas jim turing. Menga qarang. To'xtang. Siz o'yinga kim olib keldi o'zi? Menmi? Men sizni shu o'yinga olib kelmaganimda. Voy, armisoni urug'i ham yo'q edi sizga. Ye, o'rgildim. Menga qarang, to'xtang. Endi bilasizmi, xohlasangiz mayli, yana 50 ming dollar qo'shib beraman. Yo'q. 250 ming dollar. Yo'q joyda. Juda ham ko'p gapiryapsiz. Muncha bildirlaysiz. Boring, ofisingizning oldiga borib turing. Men keyingi shartni e'lon qilaman. Demak, 4-chi shart. 4-chi shartimiz arqon tortish bo'ladi. Kim yutsa, o'shanga 1 milliard pul beraman. To'xtang. Insofingiz bormi? O'zi nima? Go'dasini qarang. Men o'zim nozikkinim, hechkinim. Iltimos endi. Likillamasdan joyinga borib tur. Keyingi shartimiz boshlanguncha 5 daqiqa tanaffus. Go'dasinimush. Tayyorlandik. 4-chi shartimiz boshlandi. 1 2 3 Uyimizmi? Uyimiz shekilli.
Uyumuz? Mana sizni umuman uyga moslamasdan tanlagan divaningiz. Qizil chiroq, yashil chiroq. So'ri. Kichkinaligimizda shu o'yinni o'ynardik. Yana qaytaraman. Shunaqa dedi. Keyin o'ylab ko'ramiz. Rostdanmi? Men sendan o'tib ketaman. Tuba. O'shatda ham lallayib yutqizib o'tiribsiz. Odam sharmanda qilib. Siz dastingizdan bir yaxshi tusham ko'rib bo'lmaydigan bo'lib qopti. Tuba. Bilasan? Hozir. Hozir. Sabohat, ertaga mangacha kunduz kuni 12:00 da telefon qilga. Aynan endi qana qilib turishmasang o'rgataman, xo'pmi? Ishlab qanib oling. Voy to'g'ri. Voy bo'pti. Voy kelinlar, yana 1 milliard yutkilik qoldimi? Yo'q.